Osma shkaf, tokcha yoki televizor osish uchun devor materiallar tanlayapsiz-u, lekin uni qulab tushishidan qo'rqyapsizmi? Buning yechimi bor. Eng muhimi, to'g'ri tanlangan materiallar. Knauf S112 tizimi ikki qatlam Knauf Sapphire gipskardon bilan birgalikda yuklamalarni ko'tarib turuvchi mustahkam pardevor xohlaganlar uchun maqbul yechim. Endi mebelni joylashtirishda sizda hech qanday cheklov bo'lmaydi. Og'ir buyumlarni mahkamlash uchun Knauf Hardmut dyubellardan foydalaning. Knauf Sapphire gipskardoni bilan birgalikda ular devorning har bir pogonometrida 70 kilogrammgacha yukni ko'tara oladi. Devorning istalgan joyiga shkaf yoki tokchani bemalol osishingiz mumkin. Shkaf, idish tovoq, kitob yoki texnika bilan yuklanganda ham ishonchli tursin deysizmi? Knauf S112 tizimi ikki qatlam sapfir, Hardmut dyubellari, X-ten burama mixlari va hammasi ishonchli joylashib turadi. Sapfir va Knauf tizimi orqali shkaflarni osasiz va xavotir olmaysiz. Ishonchlilik to'g'ri tanlovdan boshlanadi.